Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum, musulmon birodarlar. Mana shu O'zbekistonni qarasang, kundan kunga gullab yashnab ketyapti. Yo'llar ham to'g'ri haligi boshqa yerlarda yomon deyishadi, lekin mana bu vodiy bilan Toshkentni bunday tutashtirib turgan yo'llar juda zo'r qurilgan. O'shada qarasanglar, odamlar qasrda yashagandek, qasrda uylarda yashashyapti. Atrofda mana Toshkentga kelsang judayla hashamatli uylar qurilib ketgan. Bundan bir necha 10 yil avval bunaqa uylar yo'q edi. Hali mustaqil bo'lmay turib, haligi odamlarda 3, 4, 5, 6 haliginaqa xonalik uylari bo'lsa, hozir bir 20-30 ta xonalik. Uni ustiga u shunaqa bezatilganki, bir necha million dollarga sarflangan uylar bor. Shu yerda kambag'allar ham bor. Kambag'allarga esa hech bir yaxshilik yo'q. Shu oylab go'sht yemaganlar bor. Uylarining shunaqa xaroba uylar. Ba'zida o'shalar ham uy yo'q. Oxirgi pullariga shu ijaraga turishyapti. Bu endi hali nima qilayotganlar tashviqot qilayotgan propaganda. Mana deydi, biz gullab yashayapmiz deydi. Mana bu nimalar bizni yaxshi yashaganimizni deydi, chetga chiqib olib, ko'rolmaganlar chetga chiqib olib bizni yomonlayapti. Qalay ko'ringlar, qanday o'zgarishlar bor deydi. Bu o'zgarishlarda tagida haligi nima deydi, juda katta bomba qo'yib qo'yilgan bu yerga. Ular erta indin haligi nima deb qo'yadi. Sekinlat, keyin haligi nima chasovoy qo'yib qo'ygan deydi-da. Nima qilib qo'yadi, mina qo'yganda shunga vaqtini qo'yib qo'yadi, 1 soat 2 soatdan keyin portlaydigan qilib. Endi bu Toshkentdagi uylarda tagiga qo'yilgan bomba qachon portlashi aniq emas. Lekin ular albatta mana bu chet elliklarning nimasi bilan qo'li bilan qo'yib qo'yilgan. Qanday qilib deysizlar? O'sha uylarni qurgani, yo'llarni qurgani, mo chet eldan mana xudo urgan boshimizda turgan tuzumdagi prezidentlar, uni malaklari o'sha qarzni olishgan. Qarzni olganda qarz qachon qarz foydali bo'ladi desa, u qarzingga zavod, fabrika qursang, undan daromad chiqib tursa, asta sekinlik bilan qarzingni ham uzib olasan, haligi zavod, fabrika ham o'zingga qoladi. Mana misol uchun mana bu Yaponiyani olaylik. Yaponiyani nimasi qarzi bir 200 milliardmikin shunga qarzi bor ekan. Lekin juda yaxshi yashashyapti. Nimaga deganda, u pulga ular zavod qurishgan. U zavodlar shuna katta foyda beryapti. Unga ular yana protsent to'lab turibdi. Protsent to'lashgan ular rozi. Nimaga deganda, o'sha qarzga olgan pullarni bir yilga 2-3% nima to'lasa, protsent to'lasa o'sha nimalarga qarz berganlarga. Ularda esa chet eldiki ham bor, davlatning ichidagi odamlardan olgan bor. U pulga ishlagan zavodlar 15-20% foyda beryapti. Faqat u yerda haligi yer juda qimirlagani uchun uylarda shunaqa mustahkam qurish kerakki, u bizda qurilgan uylardan 2-3 barobar qimmat turadi. Shuning uchun u yerda o 8 balli bo'lganda ham juda kam bo'ladi bu nima, mana vayronagarchilik. Nimada bo'lsa, mana Afg'onistonda bir 6 yil bo'luvdi, qancha odam qirilib ketdi. Shuni singari mana bu nimada bomba qo'yib qo'ygan chet el degani, o'sha qarz bomba bo'ladi, bir kun portlaydi. Ular qarzni nima uchun bergan desang, mana olib hozir uylarni qursin, yo'llarni qursin. Shu bilan qarzi oshaversin, bir kun kelib biz yerini qo'shib olamiz degan niyat bilan shuna qilishyapti. Uni ustiga uy qurish, mana bu yo'l qurish, mana bu pul o'g'irlaydigan juda zo'r joy. Haligi nimadan, mana bu Toshkentdan Andijonga temir yo'l qurilgan. O'sha yerga endi u yerda tekizlash uchun million emas, undan ham ko'proq bir necha 10 million haligi shag'alda olib kelib to'kishgan. Uni tekizlashgan. Unga juda katta pul ketgan. Lekin uni qancha ketganini kim o'lchab o'tiribdi. O'shani 2 barobar ketdi deb turib,
Ashirga ketgan pulni yarmidan ko'pi prezident uni atrofidagilarni shu ho'pla ketim deb turib yutib yuborishdi. Shu tufayli qarz ko'payaverdi. Bu yo'l hech qachon pul bermaydi. Nima qiladi? U faqat yana pul yeb turadi. Undan chiqib foyda chiqmaydi. Haykallar quriladi. Hariginaqa hashamatlik muz nimasi saroylari, yana nima deb qo'yadi, anaqa sitilar quriladi. Ulardan qadab foyda. Shuna qilib hozirgi mahalda o'sha kofirlardan olgan qarzlar bu nimani O'zbekistonda portlatishga tayyor turibdi. Mana Tojikistonda bitta nimasini oblastini Xitoy olib qo'ygan. Endi hozir Xitoy nimada olib kirishi, o'sha Xitoyda pulni olib, uni chetga o'zlarining shotiga qo'yib, mana u ministerlar deysami, hokimlarmi, xalqqa mana ko'rdingmi qanday chiroyli qilib qo'ydi deyapti. Va uni odamlar maqtashyapti. Yo, shukr qilaylik. Ilgari mana kundan kunga yurtimiz gullab boryapti. Gullab borayotgan yo tullab boryapti u. To'kilib boryapti. Bu tashi yaltiroq, ichi qaltiroq bo'lib turibdi. Xitoy mana o'sha qarzini bergan mana pulga bilan mana kirib kelishyapti. Egallayapti hamma yo'da. Unga mana bu prezidentlar katta yo'l qo'yib beradi. Nimaga deganda, ularga o'sha juda katta foyda o'shandan kelyapti. Xalqni bular g'amini yemaydi. Bular bir tog'ut, Allohning dushmani, Allohning 30 pora Qur'onni inkor qilib najas qonun bilan hukm qilgan hech qachon bu insonlarga yaxshilik qilmaydi. O'zini yaratgan Allohga, o'shanga qarshi jang qilayotgan bu tuzum nahotki shu insonlarga yaxshilik qiladi deb o'ylaysizlar? Yo'q, ular hech qachon yaxshilik qilmaydi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.